do'stim, bugun tun qilibga boramiz. Nima qilsak bo'ladi? Mazza qilamiz. Borasanmi? Yo'q, uzr. Men bora olmayman. Yanasanmi? Qalisan do'stim. Jigar, turqor bizni jonolar tutdi. Bor-bor, jonolar bilan dayg'ini qilamiz. Yo'q, o'tgan safar hammasi esimda. Bunga esa sen sababchisan. Sen meni yo'ldan urgansan va men o'z hushimni yo'qotganman. Bu safar meni aldolmaysan. Endi esa meni tinch qo'y. Imkoniyat tayyorgarlik ko'rishim kerak. Do'stlar, bu kitob o'qib juda aqlli bo'lib ketsan. Ezge bilu-bilu. Bu kecha bo'ladi ajoy. Dangir dangir. Congratulations! Yani, die in the night!